UFC prezidenti Dana White sağlığıdagi o'zgarishlar haqida gapirdi. Men qachon o'lishim haqida ko'p o'ylab yubordim. Mendan qon tahlili olishdi. Yonoqlarimning ichki qismidan qirib tashlashdi. Shundan so'ng men 3,5 soat davomida natijani kutdim. Shu vaqt ichida men juda ko'p asabiylashdim. Oxir-oqibat ular chiqib, 10 yil umrim qolganini va turmush tarzimni o'zgartirmasam, hayotim shunday o'tib ketishini ma'lum qilishdi. Meni qo'rqitayotgan narsa, unga muammolarim haqida hech narsa aytmagan edim. Lekin u qon tahlili natijasini ko'rib, butunlay kasallik tarixini aytib berdi. U menga boshimga tushgan hamma narsani, jumladan xotinim ham bilmaydigan narsalarni aytdi. Shu boisdan u tavsiya qilgan hamma narsalarni qildim. Men 13,5 kilogram vazn tashladim. Taxminan 13 hafta oldin oyoqlarim dahshatli holatda edi. Men egilib tufliyimni bog'lay olmasdim. Ba'zi kunlari zo'rg'a yurardim. Bu muammolarning barchasi 10 haftada yo'q bo'ldi, dedi UFC prezidenti Dana White. Barchangizga yoqimli prosmotr tilagan holda yangiliklarimizni boshladik. Navbatdagi olovli bekat UFC 280 turniri afsonaviy event bo'lishi kutilmoqda. Ushbu turnirdan qo'shimcha pul ishlab olishni xohlaganlarga kommentariyadagi VanX saytini eslatib o'tmoqchiman. Saytga kirib ro'yxatdan o'ting va o'z jangchingiz g'alabasidan yaxshigina pul ishlab toping. Promokod tahlilimi. Michael Chandler, Makhachev hech kim bilan jang qilmadi. Bellator'ning sobiq chempioni va yengil vazn toifasi UFC jangchisi Michael Chandler'ning fikricha, Islam Makhachev Charles Oliveira'ga qarshi chempionlik jangda yaqqol favorit sifatida ko'rilishini noto'g'ri deb hisoblaydi. Menda Islamga qarshi hech narsa yo'q, adovat yo'q. Ko'pchilik uchun ajoyib ko'rinadi. Uni yengilmas deb bilishadi. Lekin u hech kim bilan jang qilmagan. Ha, to'g'ri, u 14-chi raqamli jangchini mag'lub etdi. Keyin 3 yoki 4 mag'lubiyatga uchragan Dan Hookerni. Ha, odamlar siz Hooker bilan jang qilgansiz va yutgansiz deyishadi. Lekin sizlar xato gapiryapsiz. Men Hooker bilan boshqa vaqtda jang qildim. Bu o'sha paytdagi dunyoning eng yengil vazn toifasidagi 2-chi raqamli bo'lgan Dustin Poirier bilan 25 daqiqa jang qilgan. Islam u bilan jang qilgan holatida Hooker ancha pasaygan edi. Islam yaxshi jangchi emas demoqchi emasman, lekin uni juda yaxshi deyishga asosimiz yo'q. Bu Islam uchun erta maqtov. Uni Charles Oliveira'ga qarshi favorit qilib qo'yish aqldan ozishdir. Charles ketma-ket zo'rlarini urib g'alabali seriya bilan dominant chempionga aylandi va vazndan qat'iy nazar dunyodagi eng yaxshi jangchilardan biri. O'ylaymanki, u chiqib o'z ishini qiladi. Xullas, Islam jangda mag'lub bo'ladi, dedi Michael Chandler. Chandlerning gapida ham jon bor. Ushbu bayonotni faqat Chandler emas, bir nechta UFC jangchilari ham ta'kidlab o'tishdi. Marhamat, o'zingiz xulosa chiqaring. Islam Makhachev esa Michael Chandlerning tanqidiga tezda javob berdi. Bir kun oldin uning rekordini tanqid qilgan va Charles Oliveira'ga qarshi bo'lajak jangda favorit maqomini aqldan ozgan deb aytgan Michael Chandlerning bayonotini e'tiborsiz qoldirmadi. Ha, sening UFC'da ikkita g'alabang bor. Bu mag'lubiyatdan keyin maydonga tushgan Dan Hooker va endi ketma-ket 5ta mag'lubiyatga uchragan Tony Ferguson. Sen bor-yo'q ularni mag'lub etding, deb yozgan rossiyalik ijtimoiy tarmoqda amerikalikka ishora qilib, iltimos, indamay navbatda tur, deb qo'shimcha qildi Islam Makhachev. Do'stlar, eslatib o'taman, ko'pchilik Islam Makhachevni mag'lub bo'lishini ishonch bilan gapirmoqda. Lekin matchmaker va bookmakerlar Islamni favorit deb bilishmoqda. O'ylashimcha, Islam chiqadi va shunchaki Oliveira'ni osonlik bilan mag'lub etadi. Oliveira'ni muxlislari bo'lsa, ushbu jang uchun taxmin va fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying. Xullas, jangga 27 kun vaqt qoldi. Ozgina sabr qilamiz va ushbu jangning guvohiga aylanamiz. Albatta, kimdadir muammo bo'lmasa va vaznni me'yorda bajarishni uddalashsa. Eslatib o'taman, Islam Makhachev hozirda Abu Dabida jang uchun tayyorgarliklarini davom ettirmoqda. Charles Oliveira esa hozircha Braziliyada. Islam Makhachev bilan jang uchun Abu Dabiga 20 kun oldin bormoqchiligini aytgan. Qolaversa, 15 kishilik o'zining jamoasi bilan borib, jangga tayyorgarlikni Abu Dabida o'tkazishini ta'kidlab o'tgan edi. Islam va Charles o'rtasidagi jang 22 oktyabr kuni Abu Dabida UFC 280 da bo'ladi. Michael Chandler esa 12 noyabr kuni Nyu-Yorkdagi UFC 281 musobaqasida Dustin Poirier bilan jang qiladi. Video haqida fikrlaringiz bo'lsa, pastga yozib qoldiring. Sizlar bilan har doimgidek tahlil va mulohaza kanalida.